Lappi ipi mamini qarang. Lap bu yog'i dadasi. Qolib ketibdi-de. O'pmagin dedim o'zi, aytuvdim. 23 yil hayotim haqi ketdi. Hali qancha yashaganimizni ham bilmaysan-da, 25 yil. Hurmatim yo'qmi? Menga xiyonat qildingizmi? Bir kun jiyaningiz uyiga so'ramasdan borganimga shumi javob dadasi? Sizdan so'radim. Boraymi deb. Yo'q dedingiz. Xato qilib bordim. Kechirim so'radim. Shumi javob dadasi? Shuncha yil yashab siz bilan, shuncha hayotingizda 3 ta o'g'il tug'ib berdim dadasi. Nega so'rab bording? Borma degan joyingga. Shaftoli. Gaplashmayman siz bilan. Boring o'sha o'ynashlaringiz yoniga boring. Ketaymi? Keting o'sha o'ynashlaringiz yoniga. Ketib olaman lekin, qara lekin. Keting. Aniq ketaveraymi? Keting dada. Ketaman lekin.